Yo'lda bir deganda bo'yicha kvadrat jazosi bo'lgani uchun biz endi ikkita oluti degan bo'lsak, har bir xatiga bo'linma qilib o'tkazamiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va kuzatuvchilar. Bugungi misolimiz olimpiada tipi kiruvchi tengsizlik. Bu tengsizlikni isbotlashimiz kerak. Ko'rinishi bir taqsimga qo'shilgan, bir taqsimda qo'shilgan bir taqsim esa katta kichik, bir taqsim jazostavi, bir taqsim demak kvadrat jazostavisi va bir taqsim kvadrat jazostavisini shu holatda isbotlab berishimiz kerak ekan tengsizligimizni. Albatta bu tengsizlikni isbotlash davomida a, b, s larimiz nuldan katta ekanligini inobatga olgan holatda Cauchy tengsizligini qo'llaymiz. Ya'ni Cauchy tengsizligiga ko'ra endi bu yerda kvadrat ilzosda demak ikkita songa nisbatan ko'rishimiz kerak. A qo'shilgan b taqsim 2, ya'ni o'rta arifmetik har doim Cauchy tengsizligiga ko'ra kvadrat ilzosda a b'dan katta yoki teng bo'ladi. Ko'pincha ikkini bu qismiga ko'paytirib o'tkazib yuborishadi tengsizlik ishlatgan vaqtimizda. Demak shu ishni amalga oshiramiz biz ham. Demak 2 ilzosda a b ko'rinishiga keltirib tengsizligimizni isbotlaymiz. Hop, yuqoriga aytib o'tganimdek, kvadrat ildizosdi. Kvadrat ildizosdi faqatgina ikkita songa nisbatan olib qaraladi. Demak, bu yoqda berilgani bo'yicha kvadrat ildizosdi bo'lgani uchun biz endi ikkitadan juft qila olamiz. Misol uchun bir taqsim a va bir taqsim b ni. Keyin bir taqsim b, bir taqsim s va bir taqsim a, bir taqsim s larni alohida alohida biza o'sha ko'rinishga keltira olamiz. Bir taqsim a qo'shilgan bir taqsim b ikkita sonni yig'indisi, ya'ni ikkita sonni yig'indisini o'rniga o'sha bir taqsim a bir taqsim b keladi. Bu yerda 2 ostida ikkalasini ko'paytiramiz. Ya'ni bir taqsim a b bo'ladi. Katta yoki teng. Endi bir taqsim b va bir taqsim s ni olib qaraymiz. Bir taqsim b va bir taqsim s ni olib qaraymiz. Bu ham 2 ostida bir taqsim ko'paytmasi b ko'paygan s'dan katta yoki teng bo'ladi. Va endi uchinchi holatda a bilan bir taqsim a bilan bir taqsim s ni qarashimiz kerak. Bir taqsim a qo'shilgan bir taqsim s katta yoki teng 2 ostida bir taqsim ko'paytmasi a s'ga. Xo'p. Endi bu yerdagi ko'paytirilgan 2 ni biroz qulaylashtirishimiz kerak, sababi bizda bu yerda 2 yo'q. Shuning uchun ham ikkini bu yoqqa olib o'tadigan bo'lsak, har bir xatiga bo'linma qilib o'tkazamiz. Chunki ko'paytirilgan ikki tengsizlikdan o'tgan vaqtda har bir xat bilan demak bo'linadi o'zaro. Natijada bir taqsim 2 bir taqsim demak 2 b katta yoki teng kvadrat jazosida bir taqsim a b. Bu yoqda ham xuddi shunday. Ikkini bo'linma qilib o'tkazsak bir taqsim 2 b qo'shilgan bir taqsim 2 s katta yoki teng bir taqsim b b s. Ikkini uchinchi tengsizligimizni ham o'tkazamiz. 2 a qo'shilgan bir taqsim 2 s katta yoki teng jazosida bir taqsim a s. Endi bu hosil bo'lgan sistemamizni har bir hadini qo'shib yuboramiz. Qo'shadigan bo'lsak, demak bir taqsim 2 a va bir taqsim 2 a qo'shilib ketadi. Ikkalasining mahrajlari bir xil. 2 taqsim 2 a hosil bo'ladi. Demak bu bilan bu qo'shilgan vaqt. Bu bilan bu qo'shilgan vaqt esa mahraj bir xil. 2 b ni o'zi bir bilan bir qo'shilsa 2 taqsim 2 b. Va hokazo, demak 2 taqsim 2 s gacha. Bu hop qo'shgan vaqtimiz bir taqsim jazostida bir taqsim a b, bir taqsim jazostida b s va bir taqsim jazostida a s holatda bizga natijamiz chiqadi. Endi oxirgi yakunlovchi qismiga yetib keldik. 2 ga qisqartiraveradigan bo'lsak va birdan ildiz bir chiqaradigan bo'lsak, yuqori ko'rinishga keltira olamiz. Bir taqsim a, bir taqsim b, bir taqsim s katta yoki teng xo'p bir taqsim a b ildizostida bir taqsim ildizostida b s bir taqsim a s va shu bilan tengsizligimiz isbotlandi.